Vallahi sıra aldım bundan. Bu arada ictimai hayatımızda bütün kuramız sarafçılar, kuralarımızda en zorluklar doğru sözlerden şu ki Koparyan bu fikri masalada Kutlu Masalı'nın en rojesiz nolamız diyişler. Savaşın da evlat ki, yani şu burada masalada kaçan onları başka masalının fikri fatvası yok ki kim tomundan onları. Şunlarla. Rojih marjuh masalası bu aytganingizdek ko'rinishida jozibador. To'rtta mazhabdan mana shu masalada rojihni olamiz deganda rojihni kim belgilaydi degan savolda boshi berk ko'chaga kiriladi. Ular aytadi rojihni men belgilayman deydi. Mana aytganim rojih. Xo'p, nima mantiqingiz desa aqlim deydi. Sizning aqlingiz necha gram desangiz 3-4 gram chiqadi xolos. Bundan og'irmas. Botmon aql egalarini chekaga surib qo'yib, menimcha shu rojih deydi. Bir kosib bor ekan, umrbod shu maqsad tikib hayot kechirgan ekan. Kosiblik endi halol kasb, lekin tushuncha dunyoqarash faqat maqsad tikishlik bilan o'tgan. Faqat maqsad tikadi bo'ldi. Yirtiq yamoq tikadi bo'ldi. Shunga bir ko'zni tilla topib olsang nima qilasan desa shu mana shu maqsimga yaxshi yamoq savolaman degan ekan. Yangi maqsad olish tushunchasi uni xayoliga kelmaydi. U rojih deb shuni biladi. Yamoq solishni rojih deb biladi. Qo'liga xurmo, ya'ni bir xum qadar tilla bersangiz yamoq soladi bo'ldi. Yangi fikr yo'q ularda. Yangi olish fikri yo'q. Qanaqa rojih bo'ladi? Yo'q, u gap jimjimador xolos. Alda tushuna aytilayotgan gap. O'z o'rnida Imom Shofiyni mana bu masaladagi fikri rojih deganda shu gapni aytgan zahoti Malikiylar marjuh, Hanafiylar marjuh, Hanbaliylar marjuh degan, ya'ni ular zaif degan gap kelib chiqadi. Sen kimsan? Imom Shofiyning gapiga orqasiga suyanib 3ta mujtahidni marjuhga chiqarishga kimsan? Hech kim. Ya'ni o'zi mendan sizdan afzal inson, mayli men buni o'zimga taqqos qilmayapman. U Abu Hanifaga taqqos qilganda kim bu? Hech kim. Abu Hanifalar bitta sanat bilan sahobaga chiqadi. Yoki to'g'ridan to'g'ri bitta sahoba bilan Rasulullohga chiqadi. Abu Hanifa bilan payg'ambar alayhisolatu vasallam orasida zaiflik yo'q. Hadis ijtimoiy masalalarda muftiy haqli bo'ladi. Soddasi shu. Ijtimoiy masalalar bor. Ijtimoiy degani insonni o'ziga tegishli emas, jamiyatga tegishli masalalar bor. O'sha jamiyatga tegishli masalalarda ulamolar kengashi eng ma'quli nima desa, o'shani aytadi. Bugunga shu deydi. Masalan, Ramazon oyini ko'rib roza tutish. Ijtihodiy masala, to'g'rimi? Ijtimoiy masala keyin ko'pchilikka tegishli. Nisob belgilaymizmi? Yoki tilloga ko'ra nisob belgilaymizmi? Yoki ikkalasining o'rtasini belgilaymizmi? Hamma o'zi belgilab ketmaydi, muftiy fatvo beradi. Kattaroq masalalar bor, jihod masalasi. Muftiy fatvo beradi. O'ziga o'zi men jihod qilyapman deb qo'liga qurol olib ketmaydi. Kim noma'lum bayroq ostida jihod qilaman desa, johiliyat o'limida o'libdi degan hadis bor. Kimni bayrog'i ostida jang qilyapti? Kimning siyosatiga u askarlik qilyapti? Noma'lum, uni haqqi yo'q, haqqi yo'q. Mana shu rojih, mana shu marjuh deyishlikka muftiy fatvo beradi. Safar ayollarning mahramsiz safar qilishligi harom. Istisno tariqasida Shofiylarda talaba ilmga, hajga, umraga ayollar jamoat bo'lib ketsa bo'ladi degan fatvo bor. Boshqa mazhabda bor. Bizni Hanafiylarda bu yo'q. Bularning ilmiy teologik bahsi chekkada turib muftiy aytadi. Buyul deydi, vaziyat shuni taqozo qilyapti. Biz o'zimiz olib borib olib kelamiz, shu fatvoga amal qildi. Siz amal qilaveradi jamiyat. Muftiyning fatvosi boshqa mazhabdan olib qilishi mumkin. Uni ko'chada o'tirib hech kim unga hali imkon, ya'ni yetanak, ya'ni unga mas'uliyat yuklamasdan turib o'zidan o'zi fatvo berishlikka haqqi yo'q. Bunaqa fatvo beradigan odam jinni bo'ladi. Jinni odam fatvo beradi. Gapiraveradi og'zi kelgan gapni. Hadis bor. Hadis bor.
o'sha fatvoni amir beradi, buyruqni amir beradi yoki ma'mur beradi. Amir buyurgan odam sen ber desa u beradi yoki jinni beradi. Muftiy bo'lmasa, ummatning ichida o'shunaqangi mas'uliyat unga yuklanmagan bo'lsa, o'zidan o'zi u fatvo aytadigan odam bo'lsa, uni islom ummati jinni deydi. Jinni o'zbekchasiga, o'sha arabchadagi sufaha shu. Zarar foydani ajrata olmaydigan odam qanaqasiga rojih marjuhni ajratadi? Qanaqasiga? Noto'g'ri. Demak, masalalar ijtimoiy bo'lish kerak. İctimai bugünden taşkarı. Bunu fatvasını müfti veren. Dini idare, imamlar bu meselelerde haklı veren. Hamma bu meselelerini kurtarıp özüce hulasa kılıp gete vermeyle. Şunlar diye. Selamünaleyküm. Aleyküm selamun aleyküm. Xo'p, tasavvuf haqida. Tasavvuf islomning 3dan biri. Ruhiy tarbiya, axloqiy mezonlarni bizga ta'lim sifatida o'rgatadigan fan. Fan bo'lib shakllangan. Aqida fan bo'lib shakllanib, uning mutaxassislari bu fanni yozib kelajak avlodga qoldirgan. Buni bugunga qadar o'sha aqida matnlariga amal qilib islom ummati birdan ham jihat yashab kelyapti. Tashqaridan kimdir aqidaga hujum qilsa, matnlar bilan ularga qarshi raddiyalar berilyapti. Fiqh usullari bularni ham o'zini mutaxassisligiga yetishib chiqdi va bularni ta'limi keldi. Axloqiy jihat, ruhiy tarbiyaga ham mutaxassislar bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vasallam ba'zi sahobalarga buyurgan narsalarini boshqalarga buyurmaganlar. Axloqiy jihatdan, ya'ni ruhiy tarbiya jihatidan. Masalan, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu uylaridagi hamma narsani sadaqa qilganlarida indamaganlar, e'tiroz bildirmaganlar. Nimaga? Bunga munosib odam. Sadaqat qilib, xayriya qilib, keyin kambag'al bo'lib kimlardandir qarz havola so'rab yurmaydi u. Yo'q bo'lsa sabr qiladi, bor bo'lsa to'g'ri yo'lga ishlatadi. Shuning uchun u uydagi hamma narsani sadaqat qilib olsa indamaganlar. Lekin xuddi shu ishni Sa'd ibn Mu'az radhiyallohu anhu aytganlarida yo'q deganlar. Uyimdagi hamma narsani sadaqa qilib olaymi deganda yo'q deganlar. 8 ta qizi bo'lgan uni. Qizlaring sandan keyin kambag'al bo'lib ko'cha-ko'cha qarz havola so'rab yurgandan ko'ra ularni boy qilib qoldirganing yaxshi deganlar. Yarmini qilib olsamchi deganda yo'q deganlar. 3dan birini sadaqat qilib olsamchi deganda 3dan biriga haqqing bor, lekin u ham ko'p deganlar. Bolalaringga qolsin deganlar. Abu Bakr Siddiqqa hammasini qilib olaver deyaptilar. Indamayaptilar. Bunga 3dan biriga ham zo'r qarozi bo'lyaptilar. Qolganini ham kamroq qilsang mayli, qizlaringga qoldir deyaptilar. Mana shu ruhiy tarbiya shu. Odamiga qarab, shaxsiga qarab uni tarbiya berish. Bu fan shuning uchun kitoblarga ko'chmaganining sababi shu. Ruhiy tarbiya odamlarning kelib chiqishlik tabiatligiga qarab belgilanadi. Ruhiy tarbiyaning ustozlari axloqni yuzma-yuz hayotida ko'rsatib berishgan. Kitobdan o'qiladi-da, masalan, Ataulloh Sakandariyning hikmatlari bor, Ahmad Yassaviyning rahimahumallohlarning hikmatlari bor, Naqshbandiy tariqatining o'zini suluklari bor, lekin ularni kitobdan o'qib siz bir natijaga erisha olmaysiz. Ustoz kerak, ustozni axloqidan olish kerak. Qachon halim bo'linadi? Qachon shiddatli bo'linadi? Bularni yuzma-yuz hayotda o'rgatiladi. Tasavvuf fani yo'qolgani yo'q. Biroz inqiroz, biroz boshqa mutaxassisliklar tushkunlikka tushgani kabi bunda ham tushkunlik bo'ldi, lekin buni mutlaqo yo'q bo'ldi deyilmaydi. Bor bu, mavjud. Hozir bizni diyorlarda kitobga urug'i kamroq bo'lgan, boshqa diyorlarda yozilgan. Lekin sababi shu, axloqni to'g'ridan-to'g'ri ustozdan olinadi. Talabalar Imom Shofiyning gaplari bor. Hamma yod biladi, talabalarni hammasi yod biladi shuni. O'zlarining ustozlariga borib, vakiyaga, "Men deganlar
biroz zihnimden şikayet kıldım deganlar. Zihinleri kanakayken bitti narsani bitti okusalar yodlarkenler. Bir günü bitti de yodlanmadı. İki mertte okup yodlanıptı. Şundan şikayet kıldılar. Varıp şakavtu ila vaki'in su'a hifzi fa avsani ila terkil ma'asi. Özümünü, hıfzımını, yamanlıgıdan vakiyge şikayet kıldım. Menge günahlarını terk kılıçlıkını vasiyet kıldı deganlar. Tasavvuf şu. Günahını terk kılsanız kalbinizde nur. İlim nur bu. Kalbde nurge ornaşadı genlerse. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Vettekullah ve yuallimukumullah diye. Takva kılasız Allah keyin sizge ilim verir. Bu ne degeni? Örgengeninizde amel kılıp bara uğrasız ilmiyiz köpeği bara uğradı. İlimli köpeği işliki Allah'tan korkuşke alakadar. Samaradarlıkke alakadar. Çok narsani biliş, unga amal qilmaslik ga aloqasi yo'q buni. Ko'p narsani emas, oz narsani biling, Allohdan qo'rqing, doim ko'zingiz namlik bo'lsin, kam uyqu bo'ling, tahajjud doim talaba tahajjudsiz bo'lish joiz emas. Bu targ'ib ma'nosida aytiladigan gap. Talabaning tahajjudi muhim. Qur'on tahajjudda yodlanadi. Asosiy ilmning barakasi tahajjudda olinadi. Peygamber aleyhissalatu vesselam Ni'ma Abdullah degan misol bor, to'g'rimi? Agar kechqurun tursa deganlar. Tahajjudga urg'u berganlar. Shuning uchun talabalar boshqalardan ko'ra hozirdan taqvoga o'zini o'rgatib borish kerak. Hayotini taqsim qilishlikni o'rganish kerak. Uyqusini, ovqatini, iqtisodini to'g'ri shakllantirish kerak. Inshaalloh natija bo'ladi. Talabaning misolini Ata Allah sakendeli uruğu okşatadı. Uruğ. Uruğ ne kılınadı? Birinci, yerge kömüledi. Uşa yerge kömülgen davur talebelik davur. Hazır siler yerini içindeki uruğ siler. Humul davru dedi. Humul. Yakşı yetişsenler katta darah buladı. Eğer uşa cahide yetişmeseyler, vazifelerini kımeseyler, onu da kökermeye kaladı. Humul davru da ko'rinishga harakat qilmaslik kerak. O'zi katta bo'lganda ham o'zi ko'rinishga harakat qilishni yaxshi emas. Harakat qilish kerak mevaga, samaraga. Nima qoladi mendan? Nima qila olaman? Qancha xazina bo'lsa yig'ish kerak hozir ilm ma'nosida. Bir kun kelib meva bergan paytingizda xalq o'zi ovoladi. Qochib qutula olmaysiz. Ishonavering. Qochib qutula olmaysiz. Xalq sizni qayerga borsa borib sizdan foyda oladi. Hozir o'sha humul davriga, urug'ni yetishib keladigan davriga harakat qilish kerak. Bunda shijoat, harakat, hayotni taqsimoti, vaqtlarni taqsimoti va taqvo muhim. Taqvo muhim. Fatazawwadu fa inna khayroz zadit taqvo. Tayyorgarlik ko'ring deydi Alloh taolo. Hajga safarga tayyorgarlik ko'rish kerak. Sizlar hozir tayyorgarlik ko'ryapsizlar. Hayotga, maydonga chiqishlikka. Mana bu tayyorgarliklar ichida eng katta zodi rohila taqvo, tasavvuf, zikr. Har doim zikr bo'lsin, har doim. Sanoqli zikrlar bo'lsin. Namozlardan keyin zikrlarni talaba tark qilishi to'g'ri emas. Va o'sha talabaning virdi, tasavvufga aloqador virdi ustoz buyurgan vazifalar ham kiradi.